Rahmonir rahim, ertalabda Qo'qon moshina bozoriga chiqamiz. Tezkor savdo obunachilari uchun hammalaringizga assalomu alaykum. Videoni boshida bitta like, bitta pastga esdan chiqmasin. Bu qismga arzon arzon Nexia 3 va Aveo olishni davom etamiz. 2022 dedingizmi? Yil nechi edi buni? 19. 2019 kraskalari Toza. Petnosi ham yo'q. Yo'q, пятно yo'q. Petnosi ham yo'q. Ko'ringlar akalarim. Motor, ходовой коробка ishi yo'qmi? Yo'q. Toza. Motor, ходовой коробка ishi yo'q mashinani ko'rsanglar bo'laveradi. Temir gaz ballonlari bor. Mashinani mana yon tomon ko'rinishlari akalarim. Yumshoq ballonlar taqilgan, bentli diskalar. Oltani yurishga qancha ruxsati bor? 4 oy. 4 oy oltani yurishga ruxsat bor. Чехол lari bor, monitor bor. Yurgani qancha? 126 ming yurgan ekan. Orqalarini ham ko'rsangiz bo'laveradi. Ha, ko'rishdik. Orqalarini ham ko'rsanglar bo'laveradi. Moshinani metan gazi bor ekan. Olib minishadi. Zapaska baloni ham bor ekan, a? Zapaska baloni ham bor. Moshinani holatlarini ko'rib turibsizlar akalarim. Narxi nechi pul deyapsiz endi aka? 8200 dan ozgina o'tib beramiz. Narxini 8200 dan oz-moz o't beradigan joylari bor. Generalniy chiqarmidi? Yo'q. Dom 100 o'tkazib oladi. Ha, оформить qilinadi. Variant bankchi bularga. Bankka beriladi. Bankka beriladi. Nomeringizni aytib qo'ysangiz. 91lik 138 64 62. Raqamlarga bemalol murojaat qilaverasizlar akalarim, bozoringiz bersin. Akalarim, Nexia 3 Aveo ishqibozlariga yana bitta oppoqdan topib qo'ydim. 2020-yil. Ko'ringlarchi, bittadan like bosgani bosinglarchi. Kraskalari qanaqa edi akam? Petnosi ham yo'q-a? Yo'q. Petnosi ham yo'q, kraskalari top-toza, olasizlar. Mashinani. Motor, ходовой коробка ishi yo'qmi? Umuman ishi yo'q, motor, ходовой коробка ishi yo'q ekan mashinani. Mana mashinani yon tomon ko'rinishlari, mashinamiz 102 ming yurgan, yumshoq ballonlari bor, diskalari ham qo'yilgan, yon tomon ko'rinishlari. Mashinamiz ikkinchi paytda 102 ming yurgan. Mexanika varianti. Orqalarini ham ko'rsanglar bo'laveradi. Chexol poliylari bor mashinani. Xo'p akalar, mana orqa tomon ko'rinishlari. Bittadan like bosib esdan chiqmasin. Mashina temir gaz ballonlari bor. Zapaska ballon, downgrade deysizlar, kulish deysizlarmi? Bor. Zapaska ballon hali tushmagan ekan, ha? Mana bu tomonlarni, mashinani holatlarini ko'ryapsiz akalarim. Narxini nechi pul deyapsiz aka? 8,5 dan tushib beramiz. 8,5 dan tushib beradigan joylari bor. Generalniy chiqadimi? Nima yo'q chiqib. Generalniy chiqadi. Variant bankchi. Bo'laveradi, variantdan bank. Variant ham bank ham bo'laveradi, kelishamiz. 1-2 ming dollar pul yetmagan kelishaveramiz. Yetmay bir oyga, 2 oyga variantga berasizmi? Nomeringizni aytib qo'ysangiz. 99lik 99lik 307 307 51 70. 51 70 raqamlarga murojaat qilaverasizlar, bozoringiz bersin. Akalarim, 2018-yil kraskalari top-toza deyapti egalari. Petnosi ham yo'qmi? Petnosi? Petnosi ham yo'q ekan. Mana boshqa yurib ketdi akalarim. Mashinani temir gaz ballonlarigacha bor. Mana yon tomon ko'rinishlari. Yumshoq ballonlar taqilgan, kalpaklar ham qo'yilgan. Nomerni chiqarmay qo'yaver, nomer. Yon tomon ko'rinishlari. Nomerni olgan yo'qmi? Yo Yo'llar bor. Hozir ko'ramiz. 78 ming yurgan ekan mashina. Konditsionerlar ishlayapti. Nomerni chiqarma. Iloji boricha chiqarmayman. Montajni ham anaqa qilib qo'yaman. Ikkinchi paytda orqalarini ham ko'rsanglar bo'laveradi. Eshikni yog'lab yuborasizlar ekan. Temir gaz ballonlari bor. Zapaska ballonlari hali tushmagan ekan. Chiziq turibdi, endi tushganmi, tushmaganmi bilmayman akalarim. Orqa tomon ko'rinishlari, mana bu tomon ko'rinishlari. Holatlarni ko'ryapsiz akam. Narxi nechi pul? Narxini 8700 dan tushib berasizlar. Generalniy chiqadimi? U faqat o'tkazib oladi. Variant bank degan joylargachi. Nomeringizni aytib qo'ysangiz. 99lik 481 10 oxiri necha dedingiz? 1094 raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Akalarim, moshina Beshariqni moshinasi bo'ladi akalarim. Qora mullani kiygan. Mana Jalol degan bolani kiygan. Xo'p, akalarim, Nexia 3 Aveo ishqibozlariga ko'ringlar, videoni boshidan bitta like, bitta подписка bosinglar. Yili nechi? 17 18. 2017 ga 2018 yil краска lari. Toza. Пятно si ham yo'qmi akam? Yo'q, vakuumda bir ikkita chiqarilgan joyi bor. Vakuumda chiqarilgan joylari bor. Motor, ходовой, коробка ishi yo'qmi? Yo'q, aka, o'zimizni qo'ldan chiqqan. Temir gaz baloni bor ekan, motor Gazi bor, ходовой ishi yo'q deyapti. Bitta qo'lini yangi. Yumshoq balonlar taqilgan, diskalari bor, yon tomon ko'rinishlari. Birinchi pozitsiya mashinamiz. 8200. Salonga kirsanglar, кожаный сиденье, poligi bor, monitori bor. Birinchi pozitsiya Merc rollar. Yurgani qancha dedingiz? 228. 228 ming yurgan. Полный shumka. Moshina полный шумка da. Orqalari ham чехол poliklari bor. Bittadan like bosishga. Bosadigan joyi tomlariga шумка bo'lgan ekan. Bagajlargacha. Temir gaz balonlari bor. Запаска balon bormidi? Yo'q, запаска si propan qo'yilganda olingan. Hozir запаска si yo'q. Yo'q, запаска si yo'q. Propanga ham, metanga ham dokumenti bormi? Yo'q, yo'q, hozir metan. Ha, hozir metanga dokumenti bor. Mashinani mana bu tomon ko'rinishlari, akalarim. Ko'rsanglar bo'laveradi. Narxini qancha deyapsiz, akam? 8200 kam bor. Narxini 8200 kam bor. Generalniy chiqadimi? Chiqadi. Generalniy chiqadi. Variant bankchi. Yo'q, naqdga. Faqat naqdga. Nomerni ham beraverasizmi generalniyda? Yo, nomer qoladi. Berilaveradi, mabodo nomer kerak bo'lib qolsa, keyin. Keyinchalik Boshqa oladi. nomer taqib beradi egasi. Nomeringizni aytsangiz. 93lik. 93lik. 985. 985. 70 10. 70 10. Variant bank yo'llari ham bormi, aka? Yo'q, naqdga. Faqat naqd shitirga. Bozoringizni bersin, akam. Endi bir hafta 10 kun shunaqa. Bir hafta 10 kunga variantga bor. Akalarim, Oppo Nexia 3 Aveo ishqibozlariga ko'ringlar, like bosgani bosinglar. Yili nechi ekan? 2016 краска si? Hozir bitta qanot uchida bor, jinni. Qanot uchida краска simi, пятно mi? Пятно, пятно. Qanot uchida пятно si bor. Motor, ходовой, коробка ishi yo'qmi? Yo'q, yo'q. Motor, ходовой, коробка ishi yo'q, mana shu yerda пятно si bor ekan. Yerlari achib, yumshoq balonlari bor, заводской diska, yon tomon ko'rinishlari. Заводской diska diska emas ekan. Ko'rinish pastida diskalari qo'yilgan. Qo'yilgan. Aka, ko'rsanglar bo'laveradi. Ikkinchi paytda konditsionerlargacha ishlayapti. Ya'ni yurgani qancha? 221 ming. 221 ming yurgan ekan. Orqalarida ham чехол lari bor. Mana mashinani orqa tomon ko'rinishlari. Mashinani temir gaz balonlari bor. Запаска baloni bormidi? Bor, bor. Запаска balonlargacha bor ekan mashinamizda. Mana orqa tomon ko'rinishlari, yon tomon ko'rinishlari. Akam, narxini qancha deyapsiz buni? 7 mingdan tushib beramiz deyapti. Narxi 7000 dan Ha. kelishadigan joylari bor. Tushib beramiz. Generalniy chiqadimi? Generalniy yo'q, o'zimiz generalniydamiz aka. Nomiga 30 oladi. Ha, o'tkazib oladi. Iloji. Variant bank berasizmi, aka? Qanday endi? Variantga, bankka, Yo'q, yo'q. Faqat- Nomiga o'tkazib olsa, ya'ni o'zi bilaveradi. Yo'q, o'zi biladi. Nomeringizni aytib qo'ysangiz. 90lik. 90lik. 308. 308. 88 84. 88 84 raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Bozoringiz bersin, aka. Mashina bechiqqan. Nexia 3 Aveo ishqibozlariga yana bitta topib qo'ydim, ko'ringlar. Yili nechi? 2019 краска si? Ikkita detalda краска si bor. 102 mi yo o'tgan ichiga? 102 краска si bor ekan. Aka, motor, ходовой, коробка ishi yo'qmi? Ham yo'q, чётко. Mashinamiz temir gaz balonlari bor. Yumshoq balonlar taqib qo'yilgan ekan, charm. Yon tomon ko'rinishi, akalarim, ko'rsanglar bo'laveradi. Mashinamiz ikkinchi paytda. Yurgani qancha? 195. 195 ming yurgan ekan. Orqalarida ham чехол lari bor, mana orqa tomon ko'rinishlari. Temir gaz baloni bor. Запаска balonlargacha bor. Mashinamiz benzin gazda. Mana kapotini yopiq holati ko'rinishlari mashinani. Holatlarini ko'rib turibsizlar, akalarim. Mana yon tomon ko'rinishlari. Akam, narxini nechi pul deyapsiz? 7300 dan o'tib beramiz. Narxini 7300, oz-moz kelishadigan joylari bor. Variant bank berasizmi? Kelishamiz. Kelishlar. Barterlar bormi dev mashinalarga? Ha, bor, bor. Barterlar bor. Generalniy chiqadi, ya? Chiqadi, chiqadi. Generalniy chiqadi. Nomeringizni aytib qo'ysangiz. 94 94lik. 995. 995. 01 11. 01 11 raqamlarga ham murojaat qilaverasizlar, bozoringiz bersin. Akalarim, yana bitta oppoq Nexia 3 Aveo ishqibozlarga. Yili nechi? 2022 yil oxirgilaridan. Краска sichi? Kraskalari toza, пятно si ham yo'qmi? Пятно si ham yo'q ekan. Old kapotini bir tortib qo'ysiz aka. Ko'rsatib qo'ysam. Bozorlar ham o'sha amakalarim обед bo'lmasdan tugabdi Qo'qon bozorida. Motor, ходовой, коробка ishi yo'qmi? Motor, ходовой, коробка ishi yo'q. Mashinamizda temir gaz ballonlari bor. Soati ishlab turibdi. Mashina yon tomon ko'rinishlari, yumshoq ballonlari bor. Mashinamiz ikkinchi paytda poliylar solib qo'yilgan, 46 ming yurgan ekan. Konditsioner ishlab turibdi. Konditsionerlari ishlab turibdi. Orqalari ham salafon holatda. Mashinamiz, akalar, mana orqa tomon ko'rinishlari. Temir gaz ballonlari bor. Запаска ballon bormidi? Запаска ballon hali tushmagan deyapti. Mashinani ko'ryapsiz, akalarim. Mana bu tomon ko'rinishlari. Narxini qancha deyapsizlar, aka? Narxini 9,5 mingdan oz moz o't beramiz deyapti. Generalniy chiqadimi? Chiqadi. Generalniy chiqadi. Variant bankchi. Variant bankiga, variant emas, bankka gaplashaveradi. Bankka gaplashilaveradi. Nomeringizni aytib qo'ysangiz. 95lik 95lik 831 831 88 08 88 08. 08 raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Bozoringiz bersin. Arzon Cobalt ham bor aytdi. Xo'p, akalarim, Nexia 3 Aveo ishqibozlarga 2019-yil, kraskalari qalbimdek toza ekan, akalarim. Ko'ringlarchi. Ledlar o'rnatilgan ekan faralariga. Motor, ходовой, коробка yo'q. Motor, ходовой, коробка zo'r, mashinamiz propanda. Заводской diska, yumshoq balonlar taqilgan, mana yon tomon ko'rinishlari mashinamizni. Mashinamiz ko'rinish paytida rol qo'yilgan, poliylar solingan, yurgani 122 ming yurgan ekan. Orqa ochiq ekan, 122 ming yurgan. 5 shumka. Orqalarini ham ko'rsanglar bo'laveradi, poliylar solib qo'yilgan. Orqa стоп ham qo'yilgan ekan. Tabletka propan 48 taligi, 48 talik tabletka propan, запаска ballonlargacha bor. Поколение ham propan ham endi? Поколение propani bor. Mashinani holatlarini ko'ryapsiz, akalarim. Narxi nechi pul endi? 8800 kami bor. Generalniy chiqadimi? Generalniy nomi yo'tkizib oladi. Variant bank berasizmi? Faqat shitirga, naqqa. Nomeringizni aytib qo'ysangiz. 90lik 509 0990 raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Bittadan layk bosishga ham esdan chiqmasin. Xo'p, akalarim, Nexia 3 Aveo'ni oppoqdan ish minaman degan akalarimga ko'ringlarchi, oppoqdan minaman degan akalarim. Benzinda gaz qo'yilgan. Yili nechi edi? 2020. 2020 yil, kraskalari kraskalari top toza. Пятно si ham yo'qmi? Пятно si ham yo'q. Benzinda yurgan dedingiz? Gaz qo'yilmagan. Gaz qo'yilmagan. Motor, ходовой, коробка ishi yo'qmi? Motor, ходовой, коробка zo'r. Yumshoq balon, заводской diska. Тонировка ga qancha ruxsati bor edi? Moshina шумка 5-6 oy old тонировка ruxsati bor. Moshina 4-paytda. Yurgani qancha? 88 ming yurgan ekan. Tom шумка bir qator bo'lgan shekilli. Mana orqalarini ham ko'rsanglar bo'laveradi. Запаска ballonlarimiz bor, домкрат, ключ hamma yo'q bor ekan. Hali gaz yo propa o'rnatilmagan ekan. Mana bu tomon ko'rinishlari. Holatlarini ham ko'ryapsizlar mashinani. Narxi nechi pul deyapsiz, aka? 9,5 ming oz-moz kelishadigan joylari bor. Generalniy chiqadimi? Generalniy Qo'qonga bo'lsa beradi. Qo'qonga bo'lsa generalniy berasiz. Variant bankchi. Yo'q, variant yo'q. Bank Telefon qilsa gaplashaveramiz, oladi. Barterlar bilan kelishadigan joylari bor. Nomeringizni aytib qo'ysangiz. 91 91lik 101 101 77 07. 77 07 raqamlariga murojaat qilaverasizlar, bozoringiz bersin. Akalarim, oppoq Aveo ishqibozlarga ko'ringlarchi, bittadan layk bosish esdan chiqmasin. Yili nechi buni? 17. 2017, kraskasi? Bitta joydami? Bitta joyda. Bitta joyda пятно chasi, пятно chasi bor. Motor, ходовой, коробка ishi yo'qmi? Motor, ходовой, коробка ishi yo'q. Tabletka propani bor. Поколение degani, поколение mi? Yumshoq ballonlari bor, заводской diska, yon tomon ko'rinishlari. Chiqqanimizni o'zimiz Telegram tashlab bera olasizmi kesib? Коричневый salon chiqarib, ha, tashlab beraveraman. Коричневый salon. Ko'rsanglar bo'laveradi. Yuz registratorda ham boshqachasidan ekan. Yurgani qancha? 209. 209 ming yurgan. Orqalarini ham ko'rsanglar bo'laveradi. Mana mashinamizni orqa tomon ko'rinishlari. Mashinamiz zapaska balonlari bor, pakelini, tabletka, propani bor. Kapotini bitta bekitib ko'rsatib qo'ysam. Mana kapot yopiq holatda berish ko'rinish holatlari akalarim. Mashinani ko'ryapsizlar akalarim. Mana bu tomon ko'rinishlari. Qiziq joy akalarim, generalni beradi. Narxi nechi pul edi buni? 7800 kam bor. Variant bank yo'llari bormi? Variant bank yo'llari bor, generalni beradi. Nomeringizni aytib qo'ysangiz. 90lik 570 570 49 49 99 raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Bittadan like bossangiz esdan chiqmasin akalarim. Akalarim, Sardor akam oldiga kelganmiz. Ha. Navbatdagi mashinamiz mana 2000 Nexia 3 2022-yilda ishlab chiqarilgan. 60 ming yurgan. Motor ходовой ish yo'qmi? Motor ходовой lari ishi yo'q, ochilmagan. Yangi balonda, qimmat diskalarda, shumkasi 100%, tonirovka 1 yil. Ichlari Malibu bar, Malibu roll, Tesla monitor, qo'yish chexol Aquaprint. qimmatidan qo'yilgan, karbonlar Aquaprint. qilingan, zapaskalar tushmagan mashina mashinamizda. Ashyolarga ham ahamiyat beraverasizlar. Akvaprintlar qilingan ekan mashinamizda. Egalari aytyapti, buni shumka deyapti. Temir gaz balonlari bor. Zapaska balon bormidi? Zapaska balonlari tushmagan. Zapaska balonlari hali tushmagan ekan. Hali Mashina tushmagan. yaxshi sostoyaniyada turibdi akalari. Mana orqa Qizig'i tomon. 222 nomerda generalni berilaveradi 3 yilga. Nomerni ham beraverasizmi? Nomeri bilan beriladi. Nomerni ham beraveradi. Buni narxi qancha endi? Buni narxi 10,5 mingga beramiz. 10,5 mingga kami bor. Yo Ha, bo'lishi. mayli, o'tib beramiz ozgina. O'zi ozgina o't beraman deyapti. Devoshlarga barter ham bormi? Ha, любой ga bor. Любой devoshlarga barter bor. Variantlarchi akam? Varianti yo'q. Varianti yo'q. Nomeringizni aytib qo'ysangiz. Nomerimiz 91lik 147 85 55. Raqamlarga murojaat qilaverasizlar akalarim. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling.